nazarında bu mintaqa üçün muhim geosiyosiy ahamiyatga ega. Agarki bu sinovlarning maqsadi nima degan savol qo'yiladigan bo'lsa, meni nazarimda bugungi kunda dunyoda shakllangan global geosiyosiy vaziyatga baho berish kerak. Amerika Qo'shma Shtatlari hokimiyatiga Donald Trump kelgandan keyin dunyoda Amerika Qo'shma Shtatlarining, umuman G'arbning ishtiroki borgan sari pasayib bordi va bugungi kundagi Washingtonning global ishtirokini ko'proq izolyatsionizmga og'ishi deyishimiz mumkin. Va mana shu fonda dunyo hokimiyatida vakuum paydo bo'lgan bir holatda Rossiya Federatsiyasi, Xitoy Xalq Respublikasi kabi davlatlarning global ishtiroki, xususan Markaziy Osiyodagi ishtiroki borgan sari oshib boryapti deyishimiz mumkin. Rossiya Federatsiyasi keyingi paytda Markaziy Osiyodagi o'zining loyihalarini jadallashtirishga nihoyatda shoshilyapti deyishimiz mumkin. O'zbekistonda 2016-yilda oliy hokimiyat almashgach, Rossiya o'zining Markaziy Osiyodagi geosiyosiy, harbiy, strategik va geoiqtisodiy loyihalarni qayta ko'rib chiqyapti. Ya'niki Rossiya bugun intilayotgan asosiy g'oya bu Markaziy Osiyoni imkon qadar Rossiya Federatsiyasiga kuchli bog'lash va Markaziy Osiyo mintaqasini to'laqonli Rossiya izmida bo'lgan, Rossiya Federatsiyasi izmida bo'lgan va geosiyosiy nuqtai nazardan nazoratda bo'lgan bir mintaqaga aylantirish harakatlari yoqdi. Shu nuqtai nazardan mana Tojikiston Respublikasida S-300 tizimining o'rnatilishi bu nafaqat Tojikiston uchun, balki butun bir Markaziy Osiyo mintaqasi uchun anchagina ahamiyatli hisoblanadi. Ya'ni bundan ko'rinadiki, Rossiya Federatsiyasi mana shu bosqichda O'zbekistonni mana bu ikki tashkilotga, birinchi iqtisodiy blokka, ya'niki iqtisodiy ittifoqqa va undan keyin harbiy blokka qo'shish orqali Markaziy Osiyo ustidan nazoratini to'laqonli rasmiylashtirish uchun juda ham jadal faoliyat olib boryapti deyishimiz mumkin.